9-iyun sanasida dunyoga kelgan qadri aziz qadrligim, mehri quyosh mehrligim, bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Bu dunyoda shunday bir baxtli inson bo'lib umr kechiringki, o'zingizni hayotingizga o'zingiz havasda qoling. Alloh go'zal qalbingizdagi tilaklaringizni bekam ro'yob qilsin. Sog'lik, salomatlik, omadu baxt, mudom a'lo kayfiyat bu kunda va har kuningizda hamrohingiz bo'lsin. Tark etmasin sizni shodlik va quvonch, hayotingiz doim nurlarga to'lsin. Hamroh bo'lsin sizga mehr va ishonch. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.